O'zbekistonda suv sport turi haqida biz va siz bilmagan ma'lumotni bugun sizlarga taqdim etamiz. Juda yosh Qo'chqorov Sirojiddin baydarka sport turi bo'yicha Slovakiyada 2-chi o'rin, Londonda polfinal, Yaponiyada esa butun Osiyo chempioni bo'ldi. Hozir esa Tailandda bu yilgi Osiyo chempionatiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Shu do'stimizni, ya'ni qahramonimizni qo'llab-quvvatlang. U juda yosh va iste'dodli. Atiga 21 yoshda. Omad tiling. Takir uzruni kuzatishda davom eting. O'zbekiston qahramoni Qo'chqorov Sirojiddin. O'zbekiston doim birinchilikda.